Mana shu do'konga sotib yuboraveraman telefonni. Kim bilib o'tiribdi o'g'irlanganligini. Assalomu alaykum, Hormel aka. Salomat bo'ling aka, keling aka. Aka, mana shu telefonni olib qolasizmi? Pul zarur срочный menga. Aka, dokument korobkalari bormi? Uka, korobkasi yo'q-u, men o'zim 1 yildan beri ishlataman, garantiya beraman o'zim. Taksida ishlash ham oson bo'lmay qoldi. Telefonda kreditini endi uzib bo'luvdim. O'g'irlab tushib ketishdi. Endi yana boshqa olaman shekilli. Aka, telefoningiz saniyasi yaxshi ekan. Parolni ochib beringchi, nastroykasini ko'raylikchi. Aka, telefonim paroli esimda yo'q. Bolalar O'rnanglar bo'ldi. Men ham ocholmadim. Bitta programma qildirib yuboringlar, ochiladi. Aka, o'zi bu telefonlar 1,5 millionga olib qolyapmiz. Kodini bilmas ekansiz, programmasi bersa 200 mingga ochib beradi. Dokument korobkalari yo'q ekan, 1 million 200 mingga olib qolasiz. Bo'laveradimi? Bo'ldi, beravering pulini. Hozir aka 1 million. Aka, siz qanaqa telefonsiz? Aka, mana u narx qanaqa?